tipadi. Karella, qora karella. Sotib olinglar. Qora karella. Bular parodasi qanaqa deysizmi? Qora karella. Qora karella. Bularniki nima deysiz? Assalomu alaykum YouTube kuzatuvchilari, sizlarni Ravshan TV kanalidan men Ravshanbek. Xo'p, aziz obunachilar va kanalimizni kuzatib borayotganlar, sizlar uchun maxsus qush biznesini syomka qilyapman. Papugayda hammamiz bilamiz. Chiroyli qilib video qilib azor qilishga harakat qildim. Hozirgi paytda uyda qolib bo'sh qolayotganlar uchun biznesingizni rejalashtirib va qog'ozga yozib maqsad qilib qo'yishingiz mumkin. Albatta har bitta insonning o'ziga yarasha maqsadi bo'ladi. Maqsad qilib rejalaringizni yozib turishingiz mumkin. Aziz obunachilar, sizlarga chiroyli qilib shu ukaxonimizdan abzor qilib o'tishga harakat qildim. Ha, ikkinchi mavodo shu mablag'ingiz jay yetarli bo'lmasa, o'zingizdan imkoniyatdan kelib chiqib katayda yasab o'zingiz boshlanishiga 4-5 jup bilan ko'paytirishingiz mumkin. Bungacha katta mablag' kerak bo'lmaydi. Uyda qolganingizda ham kakras hozir papugay boqsangiz bo'ladi, parvarishga vaqtingiz bo'ladi. Keldi aziz obunachilar, ko'p gapirmagan holda videomizni ko'rsatib ketamiz. Ha, videomizda xato kamchiliklar bo'lsa oldindan uzr so'raymiz. Kommentariyaga bemalol fikr mulohazalaringizni qoldirishingiz mumkin. Ha, kanalimizni ham rivoji uchun aqa-baqa podelisa qilib turaylik. Kanalimizni qancha prosmotr ko'payib, obunachi ko'paysa, mana shuncha yaxshilab ruhiyatim ko'tarilib, videolar qilishda davom etaman. Qani ketdi. Qancha qo'yildi? Vannisti, ana vujud qo'yar. Ularda jupi 150 ming so'm. Bozorda arzon, lekin bular ishonchli tutdilar. Qarorda qanaqa dedingiz? Vannisti, papugay deb eng prostoyi. Eng prostoy. Top tomondagilar hozir bu tevadagilar bu tomonni olsa keyin. Top tomondagilar. Chuchusi. Modaya oqnar. Bularni narxini nech bilandiz? Bular 250. 250. 250 mi? On pastelache. Pastelga anyorkalar. Langorkalar nari bitdi? 200 oldi. Bu qo'zi qora anyorka. Qo'zi qora anyorka bular nech bular? Bular 2 million. 2 million so'mda. 2 million so'mda. Ha, jupol. Qizil chuzlar 200 million so'mda. 200 ming so'mlar. 200 ming so'mlar. Endi kengilari. Ha, masa qizil so'zlar, bular ham 200 ming so'mlar. Ashlarda anaqasi. Teng yuqishlari qatini ko'rsatib. O'z teng yuqishlari sevada oq karellalarni dani. O'zlar hisobida sotib qolsa ishlamaydi bu ishlar. Sotini qo'yib ko'rsatish imkoni yo'q. Lekin kadri yaxshi chiqadi. Kengilari qaysi? Bu bular 450 ming so'mlar. 450 ming so'mlar. Endi mana bu ikkita qatasimizda bular ko'zi qora angorka 1-2 millionli. Endi bu haqiqiy angorkani podshosi ko'zi qizil 400 dollar deydi. 400 dollar. Haqiqiy podshosi qanday bo'lsa bo'ladi. Haqiqiy podshosi xuddi bulardagi do'pilarni ishiradi, ko'zi qizil bo'ladi. Ha, xuddi bir xil faqat ko'zi qizil bo'ladi. Ko'zi qizil bo'ladi. Kengilari qanchaki? Bu ham ko'zi qizil pari. Bu ham 400 dollar. 400 dollar. Ana o oqa, bula oqa, bula oqa. Bular 400 dollar. Mana 400 dollar. Bular pastelachi. Pastelar ham o'sha qizil ko'zlar. Pasta tonli qizil ko'zlar. Bu tomondagilar tonna emas, 200 ming so'm. Ana tepadagilar qanaqa? Bu tepadagilar angorkalar, bular 200 dollar. 100 dollardan, ha? Ha. Sotib olasizmi? Bular ichidilar. Bular oq karellalar. Bular ham o'sha buni ko'rsatish oson, mana tepadagi ham pasta. Hammasi ishlab tushib qo'yishga harakat qilyapti. Ko'payish jarayoni. Hozirgi kunda ko'payish jarayoni. 450 ming so'mdan ekan. Mana bitta ham bor. Buni moda ichkarida. Hatto ajratib bo'ladi moda bilan. Xo'sh. Nari balandroq saylaydi modaga qaraganda. Modaga qaraganda. Tozi balandroq bo'ladi. Ha, tozi ovozda farqi bo'ladi. Sen bularni eng asosiy boqilish qana bo'lyapti? Bularni eng asosiy boqilishi qani? O'zingda oddiy qushti doni i semichka, qora semichka, oq semichka aralashma qidiriladi. O'sharni berilsa maqsadga muvofiq bo'ladi. Bu kelgan makkani, o'zimiz bozorni makkasini o'zi qushga berilgan narsalarning eng qimmati bo'lsa, o'sharni suvda qaynatib beriladi.
Hamasi bular. Otkalib qo'yib, dinozorlarni tinch holatda qo'yish kerak. Har biz o'taxlar olmasligi. O'shanda bular tez ko'payadi. Ishlar shahlab bermasdi kerak-da. Bir-birini mahalab bermasdi. Mana ham o'zi 6 juft karellar bor. 6 juft karellar. Mana bular modalari ichida tushib qo'ydi. Hozir endi mana shu qush boqayotganda yana nimalarga e'tibor berish kerak uy sharoitida? Xo'p, uy sharoitida qush boqayotganda asosiy qushlarga shor, ayag'iga tumshug'iga shor tushmasligi uchun katalar tozaligiga e'tibor berish kerak. Katalar tozaligi. Keyin qushlarimiz kasal bo'lmasligi uchun qushni suvib, pastiyamni toza holatda turish. Ha, bunday bo'lib top toza bo'lib turish kerak. Agar toza bo'lmasa nima bo'ladi? Axlat tushib qolsa u grip kasalliklarga olib keladi. Demak, axlat tushib qolmasligiga e'tibor berish kerak ekanda. Bu mabodo anaqa bo'lsa ham bo'lsa, kasal bo'lib qolgan bo'lsa, qaysidan qilib dorilar beriladi. Xo'p. Agar qushni ko'zi samonlab qoladi, uni qattan bilsa bo'ladi desak, ko'zini atrofi qattiq to'kilib qoladi ko'zini atrofida. Ko'zini atrofida. Qattiq to'kilib qoladi. Unga vazelin surkashadi bir xilgilar yo'q. O'zimiz odamga ishlatiladigan dorilarni surkashadi. Unda eng zo'r yo'li oq yog'. Oq yog' surkashadi. Surkab qo'yilgan maqsadga oq bo'ladi. Tajribadan o'tgan. Keyin bularga sho'r tushish, ya'ni aytib o'tganimdek, tumshug'iga, oyog'iga sho'r tushadi. U katayda iflosligidan tushadi. Ha, katay iflosligidan sho'r tushadi. Uni yo'qotish uchun olib sotar akalarimiz bo'lsa, ularga vazelinni maslahat beraman. Vazelin. Vazelin bilintirmaydi. Agarda uyda o'zingizga boqadigan bo'lsa, nima mas degan oq yog'. Mas bilan oq yog'. Vazelin faqat nima uchun? Ko'zisi. Vazelin faqat ko'zini ketadi. Faqat ko'zini ketadi. Ko'zini ketadi faqat vazelin ketadi. Qanta qushi qanta? Bu ana. Bularga qanta qushi qanta don ketyapti? Bularga endi bitta qush bir kunda o'zi yesa 70 gram 80 gramni atrofida don yeydi. Bitta qushmi? Ha. Bitta qushmi. Bunaqa ko'p hol nimada sodirlaradi, suvda yuvilganini suvdasi o'zi chiqib ketadi. Yana nimalar? Semetka, tuxum. Tuxumni qaynatibmi? Tuxumni yaqinroq ko'rsatib ketamiz. Sabzini qirg'izdan chiqarib beriladi. Sabzi nima foyda beradi? Sabzi o'sha qushda yaxshiroq anaqa baqlatroq qiladi. Keyin asosiy qizilcha qizilcha beriladi. Qizilcha? Qizilcha. Qizilcha. Qizilcha qizilganda maqvat bo'lib to'tki bo'ldi. Bu tuxumda qancha tug'adi? Tuxumda. Bitta tug'ganda 10tagacha tug'adi. Asosiy 7ta 8ta qo'yadi. 7ta qanchadami? Uch oyda tuxum qo'yib bolasini olib chiqadi. Uch oyda? Ha. Uch payti ishlatib, qushga dam berib, kattaroq allergiya qo'yib, keyin yana ishlatsa bo'laveradi. Ishlatsa bo'laveradi. Qanaqa zotlilar hammasini topilgaradi. Ha. Asosiy bunaqa qushlar kamroq ishlatsa ma'qul. Bularda? Endi misol uchun man o'zim uy sharoitida boqadigan bo'lsam qanday maslahatlar bergan bo'lardingiz? Nimalarga e'tibor berish kerak? Misol alohida xona ajratilgan bo'ladi. Qaysi nimalar? Merak shou. Brand ko'rsatishdan. Brand ko'rsatishdan. Eng ko'p sayradi. Endi buni o'zingiz ko'proq mana shular ovoz qarasa. Xo'shlidi. Moqosa bo'ladi. Bu tamom bo'ldi. O'sha o'zimizga tapuda angliyacha shular bo'laveradi. Ovozi balandlashdi. Sharoitda ham bo'lsa anaqa. Bemalol. Endi aytadigan bo'lsa daromadlarni qarab bo'lyapti mana shu. Olib qanta muddatda qanta bo'lsa daromad olsa bo'ladi. Xo'p. Ichlay ko'rsatib ketsam faqat. Ya olib qozondi. Uyga qo'ydi. Aha. Xo'p. Don. Boringki 3 oyda olib chiqsa, 1.5 oyda bolasini olib chiqadi. 1.5 oyda? 3 oy ketdi siz bolaga. 3 oyda sizda bu 100 milli don yedi. 100 milli. Bir jupmi? 1 jupi 100 ming so'mlik don yedi. 3 oyda ichganda qo'qqoroq mana shunchada yurishi mumkin. Sizlarga hozir foydasini aytib o'tayman. 3 ta, 3 ta, 4 ta.
Bolasini bozorda 70 ming so'mdan oladi. 70 ming. Bolasini o'zini. Qancha daromad bo'lyapti? Bir jufidan demang, qancha bo'lsa-chan, bir jufidan 2 oyda foyda qilsang 200 ming, 400 ming foyda qilib bo'ladi. 200 ming, 400 ming so'm foyda qilsa bo'ladi. Bir jufini o'zidan. Bo'lsa dollargacha chiqadi. Demak 10 jufidan, bir jufidan 3 oyda ichida 300 ming so'mlik foydani olmasa, 10 oyda. 10 oyda. Yo'q. Bo'lsa 600 ishlar. Demak, bu oyda to'planganimizda 1 million mana shu 10 jufidan foyda qilsa bo'ladi. Foyda qilsa bo'ladi. Ya'ni topilgan mulkda foyda 10 jufidan 300 ming so'm daromad qilsa bo'ladi. Aqol ulaqana bo'lmaydi. Yo'q, unda istamaymiz. Biz o'zimiz qiziqishda boqamiz. Chetdan chiqqan amaliyotdan. Chetdan chiqqan to'g'risi biz qiziqmaymiz u bilan. Bozordagi oldi sotarlar, ular o'zini katta partiyada o'qishyapti. Katta partiyada o'qishdi. Endi qafasi 1 metrga 1 metr kvadrat bo'lsa, 1 metrga 1 metr kvadrat. Birga bir. Masa joy qapasimiz o'zi o'pshik. Qapasimiz 3 metr. 10 jufta 10 jufta mana. Nechigini qapas bo'lish kerak? 10 jufta 100 jufta qilib ishlatsa, 1 kvadratda 10 kvadratli qapas bo'ladi. Ha, birga bir joydan bitta jufta birga bir kvadrat kesarganda, har bitta qismiga. O uçaları için uçaları. O geniş boyu ne olçanı 30'ya en 30 olsa boya 40 yol tamamı yani 40 böyle. O zaman bence 10 yıldan 3 adetçiden 3 milyon daramat 4 milyon 3-4 milyon daramat kısa böyle adetçi. Yani buna rastlotları içi de kanlı kanlı. Rastlotu? Misal için doğrudan şans karıdır. Aytip o için yani bence kafası. Va uçaları ne çıkıyor bir tane? Uçarsa 20 ming so'm. 10 jufta necha pul ketadi? 200 ming so'm ketadi. Necha pul? 20 ming so'm donasi. Donasi 20 ming, 10 jufta 200 ming so'm ketadi. Uchta ketadi. Qapasi necha pul? Qapasini holatiga qaraladi. Taxminan 10 jufta. Taxminan 10 jufta qapas qildirsa 1 millionga qapas qildiradi. 1 millionga 10 jufta. Ya'ni akkurat dastlab qilib 1 millionga qapas. Demak, mana shu 200 ming so'm. Itora ichida 3 million daromad qilinadigan bo'lsa, buni rasxodlarining ichida 1 million qapas va 200 ming so'mga kichkina uylar bo'lyapti. 10 jufta. 10 jufta 1 million 200 ming so'mning rasxodlari bor ekan. Demak, undan ham tashqari, nima shunday tarzda qoladi.